Aslo unday qilma. U zo'rg'a sotib olgan bo'lsang, Kim ham ishonardi? 1400 yillarga qadimgi Makka, Madina loyihalarini virtual olamda ko'rasiz desam, aqlga sig'dirishmayapti-ku. Qo'limdagi nima bilasanmi? Ajoy yozuvi bor ekan. Ajabtovur. 1400 yillarga loyihasi, qadimgi Makka, Madina, yuzlab loyihalar yakunlading. Xitoyda birinchi o'rinda olding. Hozirda eng kuchlisi seniki. O'rta Osiyodagi yagonasi seniki axir. Tushunyapsanmi? Andijon orzusi nima bo'ldi? Andijonda glavniy ofis qilamiz degandik. Boshqaruv o'sha yerdan bo'ladi degandim. Mana bunga qara. Anjan VR turizm muzeyi, Anjan brendi. Andijonliklar barchasi qo'llab-quvvatladi. Yelka-melka turishdi, ishondi. Hech kim ishonmaganda ham andijonliklar ishondi. Va Andijon VR turizm muzeyi loyihasi amalga oshdi. Glavniy ofis, boshqaruv Anjandan. Endi butun dunyoga loyiha Andijondan tarqaydi. Hay do'stim, Andijon sen bilan bo'ldi va doim sen bilan turishga tayyor. Shuning uchun ham Andijondagi orzuying amalga oshdi. Tushunding? Loyiha qayerga joylashdi? Manzilimiz qayerda? Glavniy ofis qayerda? Chinor prospektda, viloyat hokimligidan pastga tushganda prezident maktabi bor. Shunda o'tganda eski nashriyotimiz bor. Shuni ro'parasida VR muzey deb yozib qo'yganmiz. VR muzey tillarangda hamma belgilari bor. O'zing ko'r. Qara, bular hammasi seniki. 27 kishiga mo'ljallangan 37 ta VR 1400 dollarga Madina loyihalari, qadimgi loyihalar, dunyo tarixi, bolalar uchun loyihalar barchasi shu yerda. Bu sani shouring. Bular hammasi seniki, do'stim. Hammasi.